ön qadamlaringga hasanat. 2 hafta konsert berish menimcha juda ham qiyin, lekin har yili an'anaga aylanib qolgan shu konsert dasturlariga kelish bizga ham. Albatta qiyin, oson emas, lekin chiniqish bor, Alloh berish bor va qolaversa gap 2 haftaligida emas. 2 haftani ber, mana hozir kuniga 2tadan bo'lyapti. Bu mana bu oshib tushgani bo'ladi. Lekin muxlisga bilet yetmasa, ko'pchilik xohlasa, kuchimiz yetishiga qadar inshaalloh deb tavakkaliga qo'shib ana qilamiz. 25 kunlab, 23 kunlab bergan kunlarimiz bo'lgan. Shuning uchun bu 16 kun chidasa bo'ladi. Hozircha xudo xolasa. Endi shunga yarasha talab bor uchun qilinyapti. Bizaga kunni farqi yo'q. Oz bo'lsa ham soz bo'lsin. Tushuntirdimmi? Ko'pchilik kunda o'ylaydiki, palon kun beryapti konsert. Qo'shiq yashamasa, sifati bo'lmasa nima keragi bor? 2 oy bermaysanmi konsertni? Qo'shiqlar yashash. Lekin siz mana shu konsert dasturlarida faqat jonli ijroda aytayapsiz. Juda ham hammaning ham qo'ldan kelavermaydi menimcha bunday konsert dasturlari. Yo'q, oldin hammani qo'ldan kelgan, oldin jonli aytilgan. Hozir keyin borib shunaqa bo'ldi, lekin ularga tanbeh berishdan oldin men aytmoqchimanki, avval o'sha bizdagi davlat ichidagi senzura yaxshi ishlash kerak. Ashlachi ekanda hammani qo'liga mikrofon berib qo'yib, har xil chiqyapti. Ko'chadagi fohisha qizam qo'liga mikrofon olib chiqsa, san'atkor deb, san'atkora, san'atkor ismini xor qilib qo'liga mikrofon berib chiqarishadi. San'atkor bilan fohishani farqi qolmadi-ki bugunda. Men ular san'atkorni elashtira olmayman, ular san'atkor emas-ki. Nimani o'qidi ular? Xo'p, konservatoriya o'qiganga ham kim o'qityapti? Konservatoriyada estrada qachon qatta ko'rdingiz? Klassikadan keyin jazzga o'tadi. Lekin estrada popsa, bu popsa, popsa bu. Tushunyapsizmi? Pop-pop degani popcorn, pop degani pop ishirma. Anaqasi. Bu folk pop ketyapti bizda. Endi bularga tanbeh berishdan oldin buyalar tozalab olish kerak menimcha. Bularga tanbeh berganingiz bilan tagi fundamenti, sterjini chatoq bo'lsa, unda chatoq. Bek vokalda qizingiz Nilufar Usmonova. Bekordan bekorga tanlagan bo'lsangiz kerak. Ya, bek vokalda turishni anaqasi yo'q. Men o'zim ham xarabek dirijor bo'lganman. Xorda ishlashni bilgan odam, ansamblda turishni bilgan odam, vokalda turishni bilgan odam mutlaqo qulog'i ishlashni boshlaydi. Qulog'i ishlagan odam sahnadan turib jonli aytganda ham falsh degan narsa bo'lmaydi. Bu bir. Ikkinchidan birovni quloq solishni o'rganadi. Shu yil Nilufarni ijrosi mana shu konsertdan keyin ko'rasiz. Mana shunaqangi bir 7-8 pog'ona oshadi. Shuni ertaroq yo'q, bu buyuk dars. Qancha narod narsa chiqdi qo'limdan. Bek vokalda turganlar xalq artistlari bugun. Bu katta dars, master class bular. Xalq bilan ishlashni bilmagan odam, sahnada turishni bilmagan odam, sahnaning sirini bilmagan odam, uni ashil ovozi eshakda ham bor deyman, har doim ovozga qarab baho bermanglar. Yo'q, kichkina ovozda odamni dardini, yuragini chertadigan san'at boshqa. Qanchadan beri eshitasiz Yulduz Usmonovani? Opani tanigandan beri. O'tgan yil ham kelganmiz. O'tgan yil 23 mart kuni keluvdi. Tug'ilgan kunimda o'g'illarim olib keluvdi. Men ashaddiy muxlislariman. Qaysi qo'shiqlarning mazmuni ko'proq yoqadi? Menga ko'proq hozir taralli dalli qo'shiqlarini juda sevib eshitaman. Tomoshabinlar orasida ko'ryapmiz Halima xonimni. Bugun garchi 5-chi kuni 6-chi konsert bo'lsa ham men bugun tashrif buyurdim, ozgina kech qoldim. O'sha uchun oldin bu yerdan tomosha qilib olib, keyin ichkariga o'tib ketamiz-da. O'zi nimaga bugun sahnaga chiqmaysizmi? Qo'shiq kuylamaysizmi? Yo'q, qo'shiq kuylamayman. Endi tomoshabin bo'lib keldim. Endi sinilarimdan yonlarida turish uchun keldim. Nima ko'rasizmi? Isiriq koronavirus ham yo'q. Opaga nima o'zingizdan aytdim. Isiriq sovaning ko'rsatib ketsin. Marhamat. Qarshi chalib qo'yamiz, qarshiga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelayotgan bayramlar bilan, o'tgan bayramlar bilan. Rahmat, xush kelibsiz. Sizni bek vokalda ko'ryapmiz. Oyingiz ham aytdilar, bu dedilar, ancha 7-8 pog'onaga o'stiradi uni opitini deb. Nima deya olasiz o'zingiz? Albatta, men boshidan kelib o'zi yoqmadi, lekin bo'ldi.